Assalomu alaykum hurmatli tadbirkorlar. Bugungi 27-yanvar 2026-yildagi tadbirkorlar bilan uchrashuvni boshlaymiz. Kimda masala, kimda kredit olish istagi bo'lsa, hammasini bildirsangizlar, biz yordamlashib o'sha kreditlarni chiqarib beramiz. Men Rozova Hafiza. Oilaviy nonvoychilik bilan shug'ullanish istagimiz bor. O'g'limni qo'lidan keladi. Ana shu joyimiz ham bor. Shuni boshlashimiz uchun bizga 50 million miqdorida kredit bermoqchiman. Shunga yordam bersangiz. Hafiza aka, hozir men sizni murojaatingizni yozib oldim. Sizga hozir o'sha kreditingiz mahalla loyihasi doirasida kredit ajratishni mahalla bankingiz ko'rib chiqib, sizga nima bilan chiqadi. Rahmat. Qaysi mahalladasiz? Qani yana kimda murojaat bor yana? Assalomu alaykum. Jumboyev Sharofovman. Perdaskir mahallasidan popkorn ishlab chiqarishni shu soha bo'yicha 13 million so'm kredit so'rab murojaat qilib keldim. Shu yo'nalishga endi yordam qilishingizni so'rayman. Shahzod, Perdaskir mahallada kim? Man. Miraziz, siz o'zingiz nima qilasiz? Biznesga birinchi qadam loyihasidan chiqarib, o'sha apparat olishga yordamlashasiz. Hujjatlarni rasmiylashtirib tayyorlab beramiz. Navbatdagi tadbirkor kimda murojaat qiladi? Men murojaat bolalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qabul maqsadman. Asosiy sohasida 20 million so'm kredit yordam qilishlarini so'rab keldim. Maqsadga asalorchilik yo'nalishida kirib demoqchimisiz? Shunday. 50 million so'm yetadimi? Bittadagi boshlashimizga yetadi. Ishni boshlashingizga 50 million so'm yetadi. Bittadagi. Mahalla loyihasidan hay nima qilib, Sherzod aka tash siz nima qilib chiqarib berasizda, yordamlashasiz. Hujjatlarni olib tayyorlab beraman.